erkakman deb erkakning nomini yerga urmanglar. Uni erkakdan qochib yurmaydi erkak kishi. O'g'il bola. O'g'il bola viqorli bo'ladi. Viqor degani seriozlik bo'ladi o'g'il bola. O'g'il bolada bachkana qilib bo'lmaydi. O'g'il bola tilda yurmaydi, o'g'il bola oyoqda yuradi. Musulmon deb shuni aytadi. Musulmon bir-birining gapini toshimaydi. Musulmon bir-birining gapini telefonda zaps qilib olib o'rtaga qo'yib bermaydi. Ko'ryapmiz. O'sha ko'chada manman deganini. O'rta mana senda haqingda nima deyapti? Telegramda tashib beryapti. Uzundan gap olgan bu o'rta haqida. Kim bu? Dinga olsa buni munofiq deydi.